Siz mahsulotingizni eksport qilyapsizmi? Sizga qulay bank xizmatlari zarurmi? Unda O'z sanoat qurilish bankka murojaat qiling. Bizda siz uchun bir qator imkoniyatlar yaratilgan. Masalan, eksport oldi xarajatlari uchun xorijiy valyutada kreditdan foydalanishingiz mumkin. Kredit milliy va xorijiy valyutada xomashyo, materiallar sotib olishga, eksport xarajatlarini to'lashga, ya'ni o'rash, qadoqlash, tashish, saqlashga, transport xarajatlari va boshqa to'lovlarni amalga oshirishga ajratiladi. Kreditni milliy valyutada tadbirkorlik faoliyatini rivojlantirishni qo'llab-quvvatlash davlat jamg'armasi tomonidan bir qismini kompensatsiya taqdim etishi hisobi bilan yillik 16% va xorijiy valyutada yillik 8%dan 12 oygacha, shundan 3 oy imtiyozli davr bilan olishingiz mumkin. Bundan tashqari, shartnoma bo'yicha sizning yetkazib beruvchi va sotib oluvchi oldidagi to'lov va boshqa majburiyatlaringiz, bojxona omborini tashkil qilishingiz va tender savdolarida qatnashish uchun bank kafolatlari ajratiladi. Kafolat milliy va xorijiy valyutada sizga kerak bo'lgan miqdorda va muddatda taqdim etiladi. Agarda siz o'z faoliyatingizni kengaytirish yoki yangi ishlab chiqarish tashkil qilmoqchi bo'lsangiz, O'z sanoat qurilish bank tomonidan Germaniya, Avstriya, Shvetsariya, Xitoy, Koreya, Rossiya, Turkiya banklari va Jahon bankidan jalb qilingan xorijiy kredit liniyalaridan foydalanishingiz mumkin. Kredit liniyalar hisobidan siz xorijdan o'z faoliyatingizga kerak bo'lgan uskunalarni qulay shartlarda sotib olishingiz mumkin. Yana bir muhim yangilik. Agar o'z biznesingiz rivoji yo'lida sizga biznes reja ishlab chiqish, garov baholash, auditorlik xulosa olish, tovar narxlarini o'rganish, sug'urta xizmatlari, garovni notariusdan ro'yxatdan o'tkazish va muhandislik xizmatlari zarur bo'lsa, og'iringizni yengil qiluvchi SQB Consult kompaniyasini tashkil etdik. Endi ushbu xizmatlardan yagona darcha tamoyilda foydalanishingiz mumkin. O'z sanoat qurilish bankka murojaat qiling. Tadbirkorlik faoliyatingizda biz sizning hamkoringizmiz. O'z sanoat qurilish bank. Kelajakni birga yaratamiz.